自己。527 kilo. 500. Taş patlayıyor, apuvasını aladı. 500. 520 kilo. 22. Şu neydi? Bu kadar 520 plus. 522 kilo gelin sana aşağıda. Hop. Aka satıldım ne böyle? Kaçak? 520 kilo 18. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat salomatlik tilaymiz. Bugun biz 23 iyun sanasida Surxondaryo viloyati Denov tumanidagi yakshanba bozorini, demak, narxlarini sizlarga qurbonlikdan keyingi narxlarni sizlarga yoritib beramiz. Xo'p, Galishten paroda yo so'radik. 20 ta sutka garantiya berilyapti. 25 ta ham berar ekan, 20 ta sutka lekin aniq deyapti. Nechinchi bolasi bor aka? Ha? Nechinchi bolasi? Ikkinchi bolasi, ikkinchi bolasi. Savdo qancha dedik? 21. 21, 22 hozirdagi nimalari ekan, savdolari ekan. Litriga ma'lumcha o'sha 1 litrda litriga 1 milliondan narx qo'yilyapti. Menimcha narxlar yaxshi. Ha, 27 millionimizni beraman deb 25ga bermaganman deyap. Shuni ham aytdim. Ismingizni aytyapman. 21 ga deyapti hozirgi savdosi. Men bu yerdan ismim Mamarajab aka. 21 ni ko'rdim. Ha, Mamarajab aka. Molni ish bilyapsiz. Otishakdi mol. Mamarajab aka dedingizmi? Yo, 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 uni qimmat aytmang aka. Bo'ladigan gapni aytaylik, qo'chirmaylik. Boshidan bo'lsin. Ha? Savdo qancha qilyapti? 21 qilyapti. 27 berdi ya. Ha, 27 berdi ya. Ha, o'sha 21 ga lekin bermayapti. Aytib bersa beraman. 25 ga. Ha, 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 tushundim, tushundim. Ha, ha, ha. Yaxshi, o'sha 21 savdo bo'lib turdi, berilmayapti. Tushunarli, tushunarli. 25 ga ham bermagan ekan, 27 bo'lsa deydigan ekan. Xullas, kelishib olishadi. Osuraymiz mana shuni kimdan ekan. Sizlardan emasmi akalar? Sizdan bu. Bu bolasimi? Bu qaysi paroda aka? Qaysi paroda? Simentalmi? Galishdan ham o'xshaydi-ku. Simental. Mayli, men simental galishdan uncha farqiga bormayman. Obunachilarimiz o'zlari mana yozishadi. Toza simentalmi yoki yo'qmi? Bolasi ham simentalmi aka? 35 ta bo'lyapti. Qancha? 35. Ona bolanimi? Ha, ona bor. Ona bolani 35. Berilmayaptimi? Onasi qancha suti bor aka? U necha oylik bolasi? 7 oylik. Bolasi 7 oylik. Qancha suti bor hozir onasi? 10 ta, onasi 6 oylik. 10 ta, 6 oylik bog'oz, ha? Ha, tushunarli, 6 oylik bog'oz 35 millionga berilmayapti. Mana ma'lumotlarimiz do'stlar, 7 oylik bolasi ekan. Mana. Xo'p, qani ketdik do'stlar, bozorda mollar kam. Sizdan emasmi aka mana shular? Yo'q, yo'q, sizdan sizga bir qo'yib yuboring. Qaysi ne, ularni? Olamiz. Mana shu bolasi. Ha, bolasi 2 kunlik erkak bolasi. Bu nechinchi qorin bor? Nechinchi bolasi? 3-chi bolasi. Qancha suti bor ekan buni? 4-ta, 8-ta suti bor. 8-ta. Qancha bo'ldi savdosi aka? Savdosi 10 million 600 so'radi. 11 bo'lsa sotaman deyapman. Ha, tushunarli, tushunarli. Nomer beraymi? Ayting. 99 798 00 10. Bo'ldi, tushunarli nomerlarini. Bunisi kimdan ekan? Sizlardanmi? Qancha bo'ldi shuni savdosi? So'ralyapti, berilmayaptimi? Mana bolasi. Aytirish qancha ekan bahosi? 25. Qancha suti bor ekan? 15 ta. 21 ga berilmasa qimmat emasmi aka? Yo'q. Men tushunmayapmanmi nimanidir? Ha? Sen simental zavod turibdi. Bolasi simental ekanmi? Tushunarli, bolasi simental buzoq deyilyapti. O'zi nima bu? Qani, rossiyski parodami? Eski rossiyski paroda. Tushunarli. Mana do'stlar, xo'p. Mana yakshanba bozor narxlari.
Bu qancha bo'ldi aka? Bu ani mol, meni molim yo'q. Bova qancha bo'ldi bu? Hali 15 qilyapti aka. 15 qilyapti. Nechinchi bolasi bu? 3-chi bolasi. 3-chi bolasi 15. 10 tasi bor. Lizingga ham beraman. Lizingga ham? Lizingga. Ha, 5 ming to'lov qiladi, qolgan turadi. Qanchada berish kerak qolganini? Ha, bir edim, yig'asi yassa. Bo'ldi. Telefonni almashtirib yormang. Xo'p. Yaxshi. Telefon urib yordilar. Stabilizatorda shuni tushib ketmadi. Xo'p. Qarang. O'zingiz nechta bo'l qo'ydingiz? 18 ha. 15 savdo bo'lmaymi yo'qmi? Bo'lyapti. Chiqsa berasiz. Chiqsa ochsa beraman deyaptilar. Yaxshi. Hazili, hazil bunisi chin. Shunaymi aka? Hazili, hazil bunisi chin. Yaxshi, salomat bo'ling. Yaxshi, mana molam. Yaxshi, toza mol ekan. Bu qancha bo'ldi shuning savdosi? 15 so'rayapti, 15. Nechinchi bolasi bu? 2-chi bolasi 15 so'raladigan ekan birodarlar. Qancha suti bor ekan? Ertaga kech 10 ta suti bor ekan. Suti ham yog'liqmi deymanda? Suti ham yog'liqmi deymanda? Nimani ham yog'? Mol o'zi yaxshi. Yaxshi do'stlar. Mana buni ham bir ko'raylik, shu ham savdo bo'lib turibdi. Bu necha oylik buzoq aka? 3 oylik buzoq. Shuni bolasiz ha? Savdo bo'ldimi? 17.5. 17.5 ona bola bermadingiz. 2-chi bolasi. 2-chi bolasi. Necha bo'lsa beramiz endi? 20 bo'lsa. 20 bo'lsa, ha? 20 bo'lsa beramiz deyiladigan ekan. Bolasi kattagina aka. Mana bu yerda. Maydaroq, suyagi maydaroq, sog'im mollarimiz ekan. Menimcha sotib olingan bo'lsa kerak. Shunday bo'lsa ham bir tomoshaga ko'rsatib o'tib ketaylik. Rosa bular trevoga qarayapti baqirib. Ketdik do'stlar. Ho'kiz bozorini ham birdaniga hammasini bittada yoritib o'tib ketaman. Xo'p, mana ho'kiz bozoriga ham keldik. Mana bittasi taroziga chiqishyapti. Hozir ko'ramiz qani qancha kelar ekan taroziga. Aha. Beş yüz yirmi yedi kilo. Xo'p, aka sotildim, nima bo'ldi? Qanchaga? 520 kilo 18 millionga berdik. 18 millionga? Arzon berdik. Arzon, yaxshi. Yaxshi, endi buyog'ini hozir men hisob kitob qilishga 35 mingdan tushganmi? 35 mingdan, yaxshi. Lekin yosh ekan mol? Mol yosh, kattaroq. Ha, yosh ekan, yaxshi. Barakasini bersin. Mana do'stlar, Ho'kiz bozorida joyiga savdolari hozir. Sarozini ham bir ko'rsatib ketaylik. Nima qilaylik? Aka joy ayting. Mana uyga borib sotamiz. Uyga borib. Uygami? Xizmatlari bor. Narxini kelishib, sotib berish xizmatlari ham bor. Ha. Uyga borib sotish aytaylik, shaharda ichiga. Uzoq yaqinligiga qarab. 100 ming, 120 ming, 200 ming shatrof bo'ladi. Ha, agar 50 km naraqa borsangiz, misolcha aytaylik, shahringa borsangiz 200 ming. 200 ming bo'ladi. Ha. Qani necha soat turadi? Soatgami, kunigami? Endi 3 ta molgacha kelishiladi. Agar yo bo'lsa, 3 ta moldan ziyod bo'lsa, shu bozor narxida borganimizdan keyin bozor narxida kelishib ketaveradi. Masalan, 3 ta molga, 3 ta manga borsak, Sarosiyo tomonga borsak 200 mingga boradigan bo'lsak, yana bitta mol chiqsa 210 ming, 220 ming naqd qo'shib ketaveradi. Hozir bozorda bitta mol tortishi qancha bo'lyapti? 10 ming so'm. Ayting, nomeringizni ayting. 90lik 748 30 61. Bo'ldi. Rahmat. Ismingiz nima? Shahzodbek. Shahzodbek. Asror Donayev. Shahzodbek ekan ismlari. Mana, xo'p, qanitda so'raymiz. Bu ham lekin yetilib chin semirgan ekanda, oyoqlari ham kalta-kalta bo'lib qolgan ekan. Bu qancha bo'ldi savdosi deshtaylik? 40 mingdan savdo. 40 mingdan. Yo'qmi? Nechidan bo'lsa? 45 mi? Vah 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 vah. Necha foiz beradi? Kim biladi? Men bilmayman. Ha? Yo, egasi emas, qassoblami. Kim necha foiz beradi shu mol? Olmish biladi. Olmish? Xudo biladi. Yo, albatta Xudo biladi aka. Premierni misolchi, Xudo biladi deb 30% yo 80% demaymiz-ku. 57-58. Tushunarli, hamma har xil fikr. Kimdir olmish kecha deyilyapti, olmish plus ham deyilyapti. Yaxshi.
Lekin chin yetirgan ekan molimiz. Mana qafas, ko'krak qafaslarini qaraysizlar. Orqadan ko'ra oldilari kengarib ketibdi. Mana shundaylari foizda haqiqatan zo'r beradi. Barakasini bersin. 40 mingdan yo'q deyilyapti, 45 dan deyilyapti. Xullas kelishib olishadi. Xo'p, mana bular ham yosh-yosh ko'chat variantlaridan. Tish buzgan ekanmi bu? Ha, tishimdan buzgan. Sizdan ekan, sizdanmi? Uchalasi ham, ikkitasi hammi? Shularning savdosi qanchagacha bo'ldi? Ular 21 milliondan so'rayapti. 21 milliondan 42 millionni. 42 million. Taroziga ham berasizmi? Taroziga ham beraman. Qanchadan beramiz? So'rayapti, 42 deyapti. 40 42. Shunaqa. 6 oy bo'lgan. 6 oy. 6 oy vaqtingiz. Yaxshi. Yashang. Kuniga qanchadan yemaydi? Kuniga endi 20 kilo, 20 kilo yeydilar. Yo. Yo, yemni o'zini, misol uchun nima berasiz? Tuzalar. Ha. Shuxa. Ha. Kepak. Ha. 10 kilo yedim bittasi. 5 kilo ertalab, 5 kilo kechqurun. Bunisi shuna 10 kilo yeydi. Mana bu qarasini 300 kilo qiladi deyapti. Ha, qorasi nima qiladi deyapti? 300 kilo go'shti bor deyapti. 300 kilo go'shti. Hali taroz qilganingiz yo'q. Ha, 300 kilo qassoblar ko'ryapti. Tushunarli, yaxshi. Lekin 40 dan sotib bersangiz, lekin savdosi chaqqon bo'ladi. Barakasini bersin. Mana bu kimdan ekan bu? Nima ekan bu? Sizdan emasmi mana bu? Mamal hojidanning. Kimdan bu aka? Ha, mayli. Egasi bo'lsa, olib ketaveramiz. Egasini yo'qini nima qilaveramiz? Shu ham savdo bo'lyapti. Bitta ko'rsatib o'tib ketaylik buni ham. Xo'p. Aka qanchadan bo'ldi savdosi? 14 yarim, ha? Tarozi chiqqani yo'qmi? Yo'q, taroziga chiqmagan. 14 yarimdan, demak, 14 yarim savdosi bo'lib turgan ekan. Yaxshi. Barakasini bersa, xullas katta kichik bular narxlarini bir ko'rsatdik. Endi sekin ko'chatlarga ham o'tib ketaveraylik. Endi ko'chatlarga o'taylik, do'stlar. Yoshroq, mayli, maydaroqlarni ham ko'rsatavera. Aka, savdosi qancha bo'ldi shuni? 11 savdosi. Aytilishi nechchi? Aytilishi? 12? 12 yarim aytilishi. Hozir shu turali qani olishibdi biz. Aka, qanchada oldingizmi? 28 ming aka. 28 ming. Bittanimi? Shunday deng-da. 28 ni o'ziga yarimi ham bormi? 28 millionga, demak, 14 milliondan 2 tani olishibdi. Tarozi qildilaringizmi yo'qmi? 300? 330? O'xshamayapti aka gapingiz. 330 qildimi? Ha, ha, ha. Bilmadim, kulimsirab gapirdingiz, chin yolg'onligini bila olmay qoldim-da. Ha, barakasini bersin, mayli. Mana bular ham sotilgan, olingan. Xo'p, buni egalari yo'q ekan oldida. Buni egalari yo'q ekan, mayli. Qani ketdik. Ey, mana bu ham mana endi bog'lanyapti, buni so'raymiz. Aka, qanchaga baraka bo'ldi shu? 15 ga. Tarozi qilinimi yo'qmi? Yo'q. Taroziga chiqmagan ekan. 15 millionga sotilibdi. Yaxshi, barakasini bersin. Taxminiy vestlarni endi bilmadik. Barakasini bersin nima bo'lsa ham. Qani ketdik. Yemagan yoki yem talab, o'shanaqalarni ham olaveramiz. Oldimizdan chiqqaniga qarab. Qani olishni so'rayli, qani olishibdimi? Aka, sotildimi? Qanchaga? Qanchaga? 12 millionga. 12 millionga. O'zini oling mana. Yaxshi, yem talabda endi bular. Shunday bo'ladimi? Yem talabmi bularni? Yemda boqilmaganmi? Hozir yeganmi? Yo'q, xastdan kelyapti. 23.5 ketdi. 23.5 ga ikkitasi, ha? 23.5 ga ikkalasi ketdi. Taroziga chiqqan yo'qmi bular aka? Ha? Shuna oyoqqa savdo qilinadimi? Yaxshi. Ketdik. Ikkalasi 23.5 ga o'tdi. Bag'dan ham olaylik. Real bugun shu savdolar. Xo'p, demak, qani mana ichkariga o'tamiz. Uchalasi ham shu odamni kiydimi? Yaxshi, barakasini bersin. Qani ketdik. Endi pislasi. Qani?
yem talablarini, qani narxlarini so'raylik qani. Na bo'ylari bor ekan, faqatgina vest kerak. Aka qanchadan bo'ldi savdolari? 11 dan savdolari bo'lyapti. Odroq-odroq yeganmi yo xastdan kelyaptimi? Ko'kdan kelgan mollar ekan, o'z ko'rib turibdi. Yaxshi. Nechidan bog'i qo'ydingiz? 12 yarim dan, tushunarli. Mulla Bahrim bo'ylarini bildirayapman. Yo'q. Mulla Bahrim. Tanimayman. Xo'p, aka qancha bo'ldi savdosi? Ha, savdosi qancha bo'ldi? 11 yarim. O'z nechi deyapsiz? 12 yarim million baho qo'yilgan. Demak, bu atrof shunaqa. Sal beroq o'taylik qani. Xo'p, ko'rsatamiz. Shularda surarlik olib ketib qolishyapti. Sotilmikan yoki taroziga chiqyaptimikan, o'z so'raymiz. Aka, bular sotilmi? Qanchadan? Ha? Qanchadan? Nechtasi? 5 ta 49. Oz yana bir so'ng 5 ta 49 million deyapti hozir. Bir oz bilmayman qani, taroziga boryaptimi, qayerga boryapti? Hozir kattalarda yana bir so'raymiz. Moshinga ortasizlarmi? Xo'p. Aka, 5 tasi? Qancha ketdi 5 tasi? 49 mi? Hayo 49 yarimmi? 5 tasi 49 ketdi. 5 tasi 49 millionga baraka bo'libdi do'stlar, mana. Ana 2 ta, 3 ta, mana do'stlar, 4 ta, 5 ta. Qo'yimollar yemagan ko'rinib turibdi. O'sha daladan kelgan. Ana endi olib borib, menimcha o'sha boqishga taylashadi. Xastdan kelyapti, ko'kdan kelyapti. Hali yemagan. Tog'da yurgan mollar bu. Ha, tog'da yurgan. Endi yemni taylanadi. Sayxan, ha, endi boqiladi bular. Ha. Nasib bo'lsa uyga borib boqiladi. Sayxandan kelyapti. Sayxanda tog'da yurgan mollar. Yashang, baraka. Shuna qanchadan to'g'ri kelyapti hozir? 49 dan bo'lsa? Ha. 49 dan bo'lsa nechidan to'g'ri kelyapti? Endi 98 dan to'g'ri keladi. Ha. Tarozi faroz qilingan, oyoqqa savdo qilingan. Mana shunday, mana shunday. E, buva boqqan ekanlarmi? Yo'q, yo'q, buva boqmaydi, mana shunday. Mana shu bola boqqan. Mayli, mayli. Nima bo'lsa ham barakasini bersin. Ketdik. Yaxshi, yaxshi ma'lumotlar oldik. Bozorimiz ham juda yaxshi, qizg'in bo'lyapti. Aka, oldingizmi? Qanchaga oldingiz aka? 80? 83, 8 million 300 ga. Barakasini bersin. Qani ketdik. 8300 mingga berishdi. Ha? Ha, ha. Hop. Aga, shuna sotilganikimi? Bilmaysizmi? Qanchaga? Nechtasini? 4 tasini 51 millionga. Boyagilar 49 millionga edi. Ulardan sal dajamroq ekan bular. Ulardan sal dajamroq, dajamroqlar ekan. Menimcha narxlar bozor qiladigan videolarimiz, menimcha o'ylaymanki, birodarlarimizda like'ni bosishga faqatgina arziydi. Arzimasa mayli, indamay o'tib ketavering. Chunki birovdan yaxshilik ko'rib, rahmat aytmay indamay chiqib ketadiganlar bor albatta, nima deymiz? Ehsonning mukofoti faqat ehson deymiz. Voh, 12 ham so'rayapti. 12 yarim. Berilmayaptimi? Berilmayapti. Qanchadan? Alisher degan bola. Nega nechchi aytilishi necha aka? 13 million deyapti. 13. O'zi yetib kelibdi-ku aka. Yetib kelibdi-ku. Tarozi chiqqani yo'qmi? Yo'q, ha, mayli. Barakasini bersin aka. Ketdik. Xo'p, mana shu ham savdo bo'lyapti. Qurbonlikdan keyin savdo molga yaxshi, o'zi oldin ham yaxshi edi bizada. Ba'zi joylarda savdo sustlashib ketgan bilan, lekin bizda savdo yaxshi. Bilmadim, bizda boylar ko'proqdir balki. Aka, qancha savdo bo'lyapti? 3 tasi joydami? 10 milliondan. 4 tasi? Ha, to'g'ri. 40 millionga demak, berilmay turibdi. Nechidan bo'lsa beramiz? 10 dan bo'lsa beramiz. 10 dan bo'lsa berasiz. Bu yer nechidan so'rayapti? Ha, 9.5 dan. 10 dan bo'lsa beraveramiz deyapti, mayli. Tushunarli. Bo'ldi. Barakasini bersin. Mana narxlari yengiroq bo'lib tushib ketyapmiz endi do'stlar. Pastga qarab tushib ketaveramiz. Xo'p, mana. Qancha bo'ldi savdosi? 8 millionga bermadingizmi? Berish kerak edi. Boya 8 million 300 ga degani bundan dadilroq edi. Berish kerak edi. Buni so'raylik, qancha savdo bo'lyapti? Qancha eshitmadingizmi?
Hazır süreyimiz. Savda bulup duruştu. Hazır süreyimiz. Aka ne savda kılı yapsız? Aka. Bırak zey. Ne savda kılı yapsız? Yeşmer aka. Yeşmer aka. Koyun savda kılı. Düşündüm. Süreyim ben aka. Sizden. Aka ne süre yaptı? Böyle siz yapırmayasınız. Ne süre yaptı? Sizden yapırmayasınız. 98 soru yaptı. Ha şuna deyin ki kıyım maske yok, kıyım mı? Yok, kıyım maske yok. Böyle, soğuk olayım. Baraka böyle mi? Neçe? 6 milyon. 6? Bu ne? 6 milyon. Baraka bozdu. Böyle. Hop, bana 6 milyon. Baraka bozdu. Kitti bana, çık gitti. Şunu içeri giydi mi? Bu yan gitti mi? Bunu ne pul veriyoruz bu? 7 milyon vermiyoruz. Ha bunu 7'ye vermiyoruz. Ha bu salkatta roğ iken bu. Yakşı. Yakşı. Şuna abi. Hani? Bunu süreli kal. Ama kança kolu şun savdası? 83. 83 vermediyiz mi? Bir şey gireyim diyeyim ben de. Özü yetip yaptık ha? Beni çıkarın şu ona. Sökünmek sökünmek. Ne yaptın? Ha. Yakşı. Ne çıkması veriyoruz haka? 85 bulsa 200 koşsa bir oramız. Düşünelim hayli. Para kasını versin. Düşünelim. Maktabı ki bolla kurat da. Hayli. Yakşı. Satıldı mı haka? Haka molla olamız haka. Al brikki bozarı kesin manem olin değilsiniz. Hop hayli. Bilmeyiz mi kaçak etkenini bağlıp durgenirken? Hop, mayla. Hop, hop, omen deganini omeyimiz. Ya narxi yengiroqga pas qarab tushib ketaveramiz endi. Hop, mana shu transferlarni qani 2ta 3ta bor ekan akada. Aka, savdosi qanchadan bo'ldi shularni? 13.5 qilyapti ekan. Ikkalasi 13.5. Yaxshi. 13.5 bermadingiz. Nechchi bo'lsa? 14mi? 14 bo'lsa, 7dan bo'lsa berib yuboramiz deyapti. Lekin 13.5 ham aka menimcha yaxshi narx bo'lgan o. Yaxshi narx bo'lgan, yomon narx bo'lmagan. Bu aroroq ekan-a. Qancha qoldi bu bu? 62. Yaxshi. 5 bo'lsa beramiz. 65 bo'lsa beramiz, ha? Yaxshi, 65 bo'lsa beramiz. Shular mollarimiz sirak do'stlar. Mollarimiz mana bu yoq o'sha siraklashib qoldi. Kichkina buzoq narxlari. Mana bu yerda qisir sog'liq nimalar bor? Sog'liq deb o'rinlar. Qisirlari bor, bularni ham ko'rsataylik. Qisirmi aka? Bo'g'ot qisir. Qancha bo'ldi g'ulonjin? Tish yorganmi? Yorganmi? Qancha bo'ldi aka savdosi? 98 so'ralibdi. Badallari yaxshi ekan. 98. 130 kilo yuki bormi aka? Bu qancha keladi yukiga? Doğru, Allah biladi, lekin 50 kilo keladi deb aytmaymiz ku. Ana senga aytaman. Mayli bo'jon, uzr, adashib turibman. Adashib turibman. Xo'p. Sog' bo'ling. Xo'p, mana bu g'ulonjilarni ham so'raylik. Buna qanchadan bo'ldi? Ha? Jiyan. 12dan. 12dan? Nimaga qimmatroq bo'lar? Abuva? Nimaga bular 12dan qimmatroq? Nimaga qimmat? Yo'q, bular parodasi bormi, fan nimasi bormi? Hozir bu munarni misol hozir 7, 8, 9 milliongacha nisbi savdo aytilyapti-da. Mayda buzovchani beryapsiz. 7, 8. Bu 12 million savdosi bo'ldimi, deyapsizmi? Deyapman. Yo'q, savdosi qancha bo'ldi? 19.5 bo'ldi deyapman. Ikkalasi 19.5. Tushunarli. Mayli. Barakasi. Asror Donayev kanali. Mayli, bojon. Hop. Hamma mol o'ziniki, narx qo'yishdi, o'zi biladi, sotadimi, yo'qmi. Qimmat qo'ysa, yana bir-ikkita bozor qaytib ketadi, keyin o'ziga kelib qolishadi. Savdo qanchadan bo'ladi aka bularni? 75 ga 85. 75 ga 85. Yaxshi. Qaysi biri 75? Mana bumi? Yoshi nima? Tushyorgan. Tushyorgan 75. Menimcha sal qimmatli qilsa kerak. 100 kilo yuki bormi? Bir zo'n. Qiyin masala, bir zo'n. Chiqib qolishi ham mumkin. Vallohu alam, bo'lib qolishi ham mumkin. Bir zo'n kelsa ham kerak. Shu 100 bir zo'n, bir zo'ndan oshmasa kerak. Yetmish agar
Şuna basayım 75 bin ama orta çaylanı yaptım, şuna kaylanı yaptı. Kasop değil mi? Nark diyarlı şunaydı. Torgem aydı, sal kımmat aydılı yaptı. Bilmadım, maylı. Semiz gulancılığınız. Aga şun savdası kança böyle? Savdası. 8'ge verme yaptınız. 8'ge verme yaptınız. Kımmat mas mı aga? Kımmat mas mı? Sizden arşası bordur mu? Boğaz mı? Yok. Ha, tıllası var mı? Aga bu, bana varın ki 100 kilo göç kımaydı da. Kılıç yiyen mümkün. 80 bin kilo sayılanı yaptı. Torgem aydı aga. Mayli. Nima deymiz? Shunaqa bilib, ko'rib, taxmin qilib olish kerak. Bu qancha bo'ldi shu? 7 million so'rayapti. 7 million? Ha. So'radimi? Bermadingizmi? Bermadim. Nimaga bu? Sak bor. 1700 ming tushsa o'zidan qo'shib beraveramiz. Aga 1 million hozir. Aga qarang, 7 millionga bermadingiz. Molni 100 kilo yuki yo'q. Qassobdan go'sh olsa yaxshi emasmi? Yo'rg'am. Yo, bu sal o'sha bozordan olgandan ko'ra sal keltirib aytsangiz, lekin savdosi bitardi-da. Hozir hamma aqli yetib turibdi. Mol 90 kilo yuki bor. Qancha? 7.5. 7 savdo bo'ldi. Bojon, barakasini bersa, lekin qimmat. Qimmatni barakasi ham bo'lmaydi-da. Marabi ham semizroq ekan. Qancha bo'ldi savdosi? 7.5. Sizga ham shu gapda. Qimmat aytyapsiz-da. Qancha yuki bor mana aka bo'pti? Qancha yuki bor? Qancha? 20 ta. Yo, go'shi. 20. Ha, 120 mi? Yo'q, 120 chiqmaydi aka. Aka, men ham so'yib yuraman aka. Yo, chiqmaydi. So'ymaydi aka. Yo. Aka tortishmaylik. Munna zo'rini so'ydim. Munna zo'rini so'ydim aka. 120 kilo keldi. Men nech kilo kelsin men pechonimni. Barakasini bersin. Munna yolg'on gapirdi. Ketdik. Bozorda yolg'on ko'p do'stlar. Bilib, ko'rib, bir ishonchli, o'sha ko'zi shunda pishgan odamni olib kirib, mol olmasangiz aka. Akalar o'sha go'shtni puli bilan undan ko'ra qassob olganim yaxshi edi deb qolasiz. Quruq kalla pochasi tekinga qoldi deb o'ylab yurasiz akalar. To'g'ri, mana qari mollarimiz ham bor ekan. Qarilar narxlarini bir so'raylik qani. Aka, qancha bo'ldi shu savdosi? 7? Ha, 7. Suti bormi, nima bu? Ha, yoki qisirmi? Hop, qisirmi? Qisir aka. Ha, qisir ekan. 7 ga bermadingizmi? 7 ga. Berish kerak edimi? Ey, shu savdo bo'lyapti, shuni so'raylik. Balkim shunda bir aniqroq narx chiqar. Aka, qancha savdo qilyapsiz? Bu qancha savdo bo'lyapti? 66 ga bermayaptimi? 66 savdo qilyapti, shimoli bermaydigan ekan. Ha. Gavdasi bor, boshqasi bor. Bor boqish kerak ekanda, molni suyagi, bo'ylari bor. Barakasini bersin do'stlar. Bozorimizda ham mana salkam yarim soat video qildik. Barchangiz tinchlik, xotirjamlik, sihat-salomatlik tilaymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.